Akalar, Vanderkotni sovuq urdi deganlarga mana shu videoni ulashib qo'yinglar. Bu eng ertaki o'rik, do'stlar. Mikado, Mayakot, yana boshqa navlar sindirgan nav faqat Vanderkot bo'ladi. Yaxshilab e'tibor beringlar. Kulib turibdi, qaranglar. Bozorda, do'stlar, ishlamasdan chiqib so'ranglar. Bozorlarda, do'stlar, 60 ming deyilyapti, aka, Vanderkotda. Hozir buni, do'stlar, gilosdan ham shirin bo'lsa kerak bu. Ta'mini o'lchab birgalikda ko'ramiz, xudo xohlasa. Vanderkot o'rigini ta'mini o'lchaymiz. 0-0 qilib oldik. Bismillahirrohmanirrohim. O'zbekiston muhitida ana. Mana ketdi. O'zbekiston muhitida qanaqa shirin bo'lishligini ko'rsatamiz, do'stlar. 19 Brix, do'stlar, 19 Brix. Vanderkotni o'rigi, do'stlar, 19 Brix, bu juda ham shirin degan, do'stlar, boshqa o'riklarga nisbatan. Akalar, kimga shunaqa bog'lar tashkil qilmoqchi bo'lsalar ham quyidagi nomerlarga telefon qilinglar. Like bosish esdan chiqmasin, ko'rsatib qo'ying bularni, aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar, akalar.